Kichkinagina mini-market bilan qanaqa qilib oyiga 10 ming dollar topish mumkin? Lokatsiya eng muhimi. Yo'lni narigi tarafiga o'tib, hech kim yurmaydi. Narigi do'konlarga nisbatan sizning do'koningiz chiroyliroq bo'lishi kerak, odamlarni jalb qilish nuqtai nazaridan. Har doim kulib turing. "Oy, kim bor?" deb yurish kerak emas u. Va buguncha chiroyli kiyim olibsiz, aka, kiyimlaringiz yarashibdi deb qo'ying. Bitta klient bilan ko'p gaplashib qolmasligingiz kerak. Hadiya har qanaqa mijozni qalbiga yo'l ochib beradi. Mani shartlarimni bering. Aslo nasiyaga va qarzga bermang. Sizni bankrot qiladigan o'zi ikkita sabab bor. Birinchisi nasiyaga yoki qarzga berish. Mini market ochish sirlari. Bugun shu mini marketni qanaqa ochish kerak? Kichkinagina mini market bilan qanaqa qilib oyiga 10 ming dollar topish mumkin? Hozir mini market ochishi sirlarini aytib o'taman. Men nazariy qilib emas, amaliy qilib tushuntiraman. Hozirgi kunda mana yaqin bir tanishimni shu mini market ochib, oxirgi shu 5-10 yil ichida shunchalik kuchaytirib yubordi. Kichkina do'konda juda zo'r pul topishadi. O'zim mini market ochib yurg'izib ko'rmagan bo'lsam ham, doimiy ravishda mini marketdan mahsulot olib, ularni ko'rib, analiz qilib va o'sha yoshligimda mini market How to open a market degan bir kitobni tugatganman. Amalda hozirgi kunda shu mini market ochib, raqobat yonidagi raqobatchilarini o'tib ketib, oyiga 10-15 ming dollar pul topayotgan kichkinagina shu 20-25 metr kvadrat kichkina joyda mini marketni yurg'izayotgan odamlar bor. Men o'shalarga xosim keladi. Malades bo'ldi, yurt tashiydi. Mini market ochishda birinchi navbatda nima qilish kerak? Birinchi navbatda zo'r joy topish kerak, ya'ni lokatsiya juda muhim. Lokatsiya eng muhimi. Agar siz orqa ko'chada yoki magazinlarning qatorida shu bir o'rtarog'ida yoki ko'rinmaydigan joyda mini market ochadigan bo'lsangiz, u mini marketingiz yurg'izish juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun birinchi o'rinda lokatsiya turadi. Hattoki 4 ta 5 ta mini marketlar bo'lsa ham, siz ushalarning orasiga endi kirib kelib, zo'r joyni tanlasangiz, qanaqa zo'r joy, zo'r joy. Burchak joy zo'r joy bo'ladi. Birinchisi. Eslab qoling, burchak joy eng zo'r joy bo'ladi. Nima uchun? Sababi u ham bu yoq tarafdan, ham yon tarafdan o'tga ko'rinadi. Ya'ni ham bu ko'chadan kelayotganlar, ham bu ko'chadan kelayotganlar sizni do'koningizni ko'radi. Chiroyli reklama qo'yib, ya'ni nomingizni yozib, yoki brendingiz bo'lsa, yoki bo'lmasa prosta mini market deb yozib qo'ysangiz ham har ikkala tarafdan ko'rinadi. Va ikkinchi beradigan maslahatim, eslab qoling, mini marketingizni joylashuv joyi ikkinchi muhim tarafi nimada? Ikkinchi muhim tarafi mini market aholi uydan chiqib ishga ketadigan yo'lda emas, ya'ni yo'lni aholi chiqib turib ishga ketadigan tarafida emas, aksincha ishdan uyga qaytadigan tarafida joylashgan bo'lishi kerak. Uchinchi jihati do'koningizni tashqi ko'rinishi juda ham chiroyli bo'lishi kerak, odamlarni jalb qiladigan bo'lishi kerak. Ham kunduzi, ham kechqurun. Agar do'koningiz kunduzi uncha yaxshi savdo qilmaydigan bo'lsa, unda kunduzi chiroyli qilaman deb reklamasiga katta pul ishlatmang. Faqat kechqurun chiroyli bo'lishini ta'minlang. Buning uchun o'sha LED chiroqlari bilan yoki o'sha reklama shikliga murojaat qilsangiz, ular sizga o'ylab chiroyli qilib chizib berishadi va o'sha chiroqlarni LED chiroqlarni o'rnatib berishadi. Ya'ni kechqurun ham chiroyli bo'lishi kerak va kunduzi ham odamlarni chaqiradigan bo'lishi kerak. Narigi do'konlarga nisbatan sizning do'koningiz chiroyliroq bo'lishi kerak, odamlarni jalb qilishi nuqtai nazaridan. Keyingi eng asosiy ikkinchi jihati bor. Eng asosiy jihat bu, o'z 4-chi jihat, lekin eng asosiy jihat. Har doim kulib turishingiz kerak. Agar siz xomrayib tursangiz, shoshvonman desangiz, telefon o'ynab o'tirsangiz, quloqingiz sovib o'tirsangiz, do'koningizga bitta kirgan odam qaytib kirmaydi. Har doim kulib turing, iljayib turing. 5-chi muhim jihati muomalangiz juda ham shirin bo'lishi kerak. Kirgan odamga assalomu alaykum, xush kelibsiz deb juda ham chiroyli muomala qilib, uni kutib olib, uni yana bir marta kelib siz bilan gaplashishga majbur qilishingiz kerak. Shunchalik xush muomala bo'lingki, o'sha inson sizni yoqtirib qolib, yana qayta-qayta do'koningizga kelaversin. Boshqa do'konga emas,
shu do'konga boraman, u yerda bolani muomalasi juda chiroyli, u yerda qizni muomalasi juda ham xush muomala deb yoqtirib qolsin. Agar chaqqon bo'lmasangiz, siz baravar 5 ta klient kirib qolsa, 5 ta mijoz, siz bittasiga endi mahsulotini olib sovib berdingiz, ikkinchisi uchun pulini to'layman deyapti, uchinchisi menga nima deb savol so'rayapti, to'rtinchisi menga qatta deb savol so'rayapti, beshinchisi kutib turibdi. U sizni kutib turmaydi, u mundoq bir pas turadi-da, bir 10 sekund, 20 sekund. Odam o'chirib tekan, shuna chiqadi, boshqa do'konga kirib ketaveradi. Sababi mini marketlar hozir juda ham ko'p. Chaqqon bo'lishingiz kerak, yoki chaqqon bitta bolani yoki qizni ishga qo'yishingiz kerak. U tez harakat qilib mahsulotlarni sotib olish kerak. Ham mahsulot sotib turib, ikkinchi mijozni gapiga javob berish kerak. Mana mana aytib turibdi. Mana narsa qanaqa, mana bormi deganga, bor, mana mana aytib turibdi, keling, hozir olib beraman. Juda shirin muomala bilan, shirin gaplar bilan klientlarni o'ziga jalb qilish kerak. Yana bir jihati, bitta klient bilan ko'p gaplashib qolmasligingiz kerak. Ko'pincha shunaqa bo'ladi, mana mini marketga kirib qolsangiz, shu sotuvchining o'rtog'i kirib qolgan bo'ladi, tog'asi kirib qolgan bo'ladi, amaksi kirib qolgan bo'ladi, u bilan vaqillab gap sotib turaveradi u. Bu odam 5 ta klient, 8 ta klient kirib bo'lib ketgan, u ishi yo'q, o'zini o'sha amaksi yoki o'rtog'i bilan gaplashib turibdi. Bu ham bo'lmaydi. Siz albatta qarindoshingiz kelib qolsa ham, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Nima olib bering, akajonim, amaki? Tez-tez solib narsani bering, keyingi klient bilan gaplashing, keyingisiga ham javob qilib turing. Undan keyingisi, opajon, siz bir pas qarab turing, men sizga 20 sekundda maxsus sizga qarayman deb tez muomala qilib, muomala javob qilib, xursand qilib chiqarib olishingiz kerak. Yana bitta muhim jihatini aytaman. Maxsus eng tez ketadigan, eng ko'p sotib olinadigan tovarlarni qulay joyga qo'yishingiz kerak va mijozlar tez topib, tez olib, o'zi sotib olib, olib salafanga solib, sizga kassaga olib keladigan joyga qo'yishingiz kerak. Shunda mijoz kiradimi, tez oladi, soladi, kassaga boradi, pul to'laydi, ketadi. Sizni ovora qilmaydi. Agar noqulay shakarni, unni, har kuni olinadigan sariyog', bunaqa mahsul malako, bunaqa mahsulotlarni siz chet joylarga qo'yib tashlasangiz, unda siz bularni klient ovora bo'lib qoladi. U qidirib qoladi. Ey, shakaring qatta deydi. Ko'rinadigan joyga qo'yib qo'ysang bo'lmaydimi deydi. Mana bu narsalarga ham e'tibor qilishingiz kerak. Yana bir jihati tashqi ko'rinish. Ya'ni sotuvchi, kassir, menejer, ya'ni o'sha do'kondagi ishchilarni tashqi ko'rinish. Bunda nimaga e'tibor qilish kerak? Birinchisi, kiyimingiz toza bo'lsin. To'g'ri, endi uni olasiz, uni tashiysiz, uni solib berasiz, buni solib berasiz, lekin agar ustingizga unlar to'kilgan, shakarlar to'kilgan, mevalar sovutganingizda sachrab ketgan, masalan, dog' bo'lsa, kiyimingiz xunuk bo'lsa ham odamlarda jirkanish paydo bo'ladi-da, u og'isi kelmaydi, keyin safar kirgisi kelmaydi, ko'yni tortmaydi. Har xil odam bor, ko'yni nozik odam bor, tabi nozik odam bor. Ularni e'tiborga olib, iloji boricha do'konda kiyimingiz toza va chiroyli bo'lsin, lekin qulay bo'lsin. Ya'ni kastim shunda yurish kerak emas. Qulay kiyim kiyib olishingiz kerak, lekin chiroyli bo'lish kerak va eng muhimi toza bo'lish kerak. Yana bir jihat, sochingiz, ya'ni sochingiz to'zib ketgan, tippatib bo'lib qolgan yoki har xil tarafga ham taralib qolgan, xunuk bo'lib qolishingiz ham kerak emas. Sizning ko'rinishingiz, tashqi ko'rinishingiz juda ham muhim. Agar siz o'sha tashqi ko'rinishingiz chiroyli bo'lsa, o'zingizga qarab taranib, oppoq, top-toza bo'lib yaxshi kiyinib olgan bo'lsangiz, unda kelgan klient ham o'sha xush muomala bo'lib, ham shirin gapirib, ham kulib tursangiz, u do'kondan mijoz arimaydi. Har kuni yuzlab odamlar kirib mahsulot oladi, yana qaytib kelaveradi, yana qaytib kelaveradi. Yana bir muhim jihati, mijozlarga podxod qiling. Bu nima degani? Mijozga endi o'tirib 1 soat maqtashingiz shart emas. Kelgan mijozga chiroyli muomala qiling. Agar mijozni tanisangiz, unga podxod qiling. Began odamga podxod qilmang, u noto'g'ri tushunib qoladi. Tanilgan ikkinchi marta, uchinchi marta qayta-qayta kiradigan mijozingiz kirib qolsa-da, assalomu alaykum, Toshmat aka, yaxshi keldingizmi? Va buguncha chiroyli kiyim olibsiz, aka, kiyimlaringiz yarashibdi deb qo'ying. Mana bu juda ham muhim. Ya'ni u odamni kayfiyatini ko'tarib yuborasiz. Va yana bir jihati muhimki, kelgan o'sha mijozga ko'yni agar xafa bo'lsa, xumrayib olgan bo'lsa,
qog'ini sovigan bo'lsa, uni ko'nglini ko'taradigan gap gapiring yoki hazil qiling. Ya'ni hazilkash bo'ling. Agar do'kondor hazilkash bo'lsa, u do'konning ishi besh bo'ladi. U do'kondan mijoz aramaydi. Kirgan odam chiqib ketgisi kelmaydi. U yana qayta-qayta mahsulotlarni to'ldirib, "Okey, mana buni ham oling. Bu ham zo'r, bu ham zo'r" deb maqtab-maqtab sotib olsangiz bo'ladi. Ya'ni постоянный клиент, doimiy mijozlaringizga iloji boricha podxod qiling, ularni maqting, ularga yaxshi gaplar gapiring, ularga hazil qiling. Yana bir muhim jihati, siz yangi do'kon ochdingiz, endi tashqaridan mijoz qo'shni do'konlarning mijozini ham o'zingizga tortishingiz kerak-ku. Nima qilishingiz kerak? Birinchi navbatda qiladigan ishingiz sovg'a bering. Har kelgan mijozga, masalan, yosh bolasi bormi, unga o'sha konfet berasizmi, arzonroq pichinni berasizmi, nimadir sovg'alar bering. Yoki qanaqaydir ko'proq mahsulot olgan, ko'proq pakovka qilganlarga ularga ham sovg'a bering. Eng kichkina narsa nima berasiz? Masalan, bitta pochka pichinni berib yuborasizmi? Bitta malaka qo'shib berasizmi? Uyog'ini o'zingiz byudjetingizdan, o'sha pulingizdan kelib chiqib, qancha odamlarga hadya bersangiz, u odamlar qaytib kelaveradi. Hadya har qanaqa mijozni qalbiga yo'l ochib beradi. Va natijada siz u inson qalbini egallaysiz. Yana bir muhim jihati, do'konda har doim sotuvchi bo'lish kerak. Juda bo'lmaganda kassir bo'lish kerak, chunki masalan, peshin paytlarida yoki ertalab bilan peshinning orasida, peshin bilan kechki payt orasida mijoz kam bo'lganiga ko'pchilik do'kondorlar yo uxlab o'tiradi, yo ichkariga kirib ketadi, yo do'konni yopib qo'yadi. Bu xato. Aksincha, uni o'rniga bitta odam dejurni bo'lib turishi kerak, navbatchi bo'lib turishi kerak. Mabodo kimdir kirib qolsa ham, u qaytib chiqib ketishi kerak emas. "Oy, kim bor?" deb yurishi kerak emas u. Kirdimi, "Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Nima olib beray, akajonim? Nima olib beray, opajonim?" deb mahsulotlarni tayyorlab, sumkasiga solib, chiroyli qilib berib oling. Agar uxlab o'tirsangiz, ichkariga kirib ketsangiz, do'konni yopib qo'ysangiz, kelayotgan mijoz ya yopiq ekan, ketadi. Ikkinchi marta kechqurun ham kelmaydi, o'sha pik vaqtida ham keyin kelmaydi. Ta'kidlab, bu narsaga ham juda katta ahamiyat bering. Yana bir muhim jihati, eng katta e'tiborni servisga qarating, xizmat ko'rsatishga. Bu nima degani? O'sha mijozlaringizni, doimiy mijozlarni yoki o'sha ko'proq mahsulot oladigan mijozlarni albatta telefonini oling. "Okajonim, keyin kechqurun kelayotganingizda og'ri bo'lib kirib o'tirmang, menga Telegramdan yozib qo'ying yoki SMS jo'nating, men hamma mahsulotingizni solib tayyorlab qo'yaman. Kelayotganingizda shuna to'xtaysiz, bagajingizga yuklayman, pulni olaman, siz ketaverasiz" desangiz, bu juda ham yoqadi. Ayniqsa biznesmenlarga, o'sha shaharda markazda ishlaydigan, ofisda ishlaydigan xodimlarga juda ham yoqadi. Shoshib kelayotganida shu magazin kirib men bozor qilamanmi deydi. Shunaqalarda esiga tushib qolasiz de, "Xo'p, Toshmatjonga telefon qilaman, o'zi tayyorlab qo'yadi" deydi. O'sha telefon qiladi, keyin yozadi. "Voy, mana buni tayyorlab qo'y" deydi, "mana shu kening yozib yuboribdi, mana shu narsalarni" deydi. Ana keyin tayyorlab qo'yasiz, qaytib kirayotganda u pulni tayyorlaydi, shuni berib yuboradi, siz mahsulotni berasiz, uyga kirib ketaveradi. Mana bu servis, mana shuni yo'lga qo'ysangiz, do'koningiz aniq 10 ming dollar oyiga foyda keltiradi sizga, xudo xolisi. Eng asosiy joyini aytaman. Ya'ni sizni оборотga pulingiz kamku, оборотga pul qancha ko'p bo'lsa assortimentingiz, shuncha siz yutuqqa erishasiz. Ya'ni assortimentni eng kattaga chiqaring. Bu sizni fishkangiz bo'ladi. Lekin assortiment kattaga chiqarish uchun sizga pul qayerdan olasiz? Ko'p pul kerak bo'ladi deb o'ylayapsiz? Unaqa emas. Assortimentni ko'paytirish eng zo'r yo'li firmalar bilan ishlash. Firmalar ham sizga xaladilnikni beradi, ham sizga vitrina qo'yib beradi, ham sizga realizatsiyaga mol beradi. Faqat ularning molini ko'proq sotishingiz kerak. Shu yo'l bilan siz firmalardan molini jalb qilib, mahsulotingizni assortimentini ko'paytirib olsangiz bo'ladi. Оборотga pulingiz kam bo'lsa ham, boshqa firmalarni sizga berayotgan mahsulotini qiymati bilan, o'shalarni puli bilan оборотingizni ko'tarib, yana qo'shimcha foyda olishingiz mumkin. Faqat bir narsaga e'tibor qiling. U firmani sizga og'ir shartlar qo'yib tashlamasin. Boshida qabul qiling og'ir shartlarini, lekin 1 oy, 2 oy, 3 oydan keyin o'sha mahsulotni zo'r sotayotganingizdan keyin u kelib turib yana shart qo'ysa, "Uzr, aka" deng. Yoki "Uzr, senim, endi men sizning shartlaringizni qabul qila olmayman. Endi meni shartlarimni qabul qilasiz. Sababi men sizga oyiga mahsulotingizdan 5000 dollarlik sotib beraman. Men sizni zo'r distributoringiz bo'lib qoldim, mahsulotingizni zo'r sotib olaman. Menga
mani shartlarimni qilib bering. Xo'p, nima qilib beray deb esa, siz ularga aytingki, misol uchun bitta xaladingni bo'lsa, ikkita bering deb ayting. Bitta vitrinangni bo'lsa, ikkita qilib bering deng. Yoki tepaga reklama qilib bering deb ayting. Yoki menga birorta sovg'a bering, shunda men o'sha ishlatadigan mahsulotlarni olib bering menga deb ayting. Ishchilaringizga kiyim qilib bersin. Shunga o'xshagan o'zingizga manfaat yetkazadigan mahsulotlarni o'sha distributor firmalarga oldirtiring. Bu sizga qo'shimcha katta foyda keltiradi. Eng asosiy joyi bankrot bo'lgis kelmasa, bankrot bo'lgis kelmasa. Aslo nasiyaga va qarzga bermang. Vallomati kelsa ham bermang. Yo'q deng. Men bera olmayman, men o'zim nasiyaga olganman. Men naqd pul berishim kerak, pulsiz men sotmayman. Qo'rqmang. Ketib qolmaydi. Ketsa ketavermaydimi? A sizni bankrot qilib ketgandan ko'ra ketursin. Zato mol yoningizda, pulingiz cho'nchagingizda. A nasiyaga bersangiz, qarzga bersangiz, bir oladi, o'rganib qoladi, yana kelib, yana oladi, yana ketadi. 3 marta kelsa 1 marta pul beradi. Yana 5 marta kelsa 2 marta pul beradi. Kundan kunga qarzi oshib boradi, daftaringiz to'lib boradi. U nariga qo'shnisiga yetadi, u nariga o'rtog'iga yetadi, u amakisiga yetadi, tog'asiga yetadi. Noqarasiz to'kota daftaringiz, nasiya daftaringiz to'lib ketadi. A o'zi endi pul yig'ib zo'rg'a shuni ochdingiz, bor pulingizni endi shu hammaga qarzga tarqatmaysiz-ku. Shuning uchun nasiyaga va qarzga aslo bermang. Misol uchun katta supermarketga borsak, qarzga beradim, nasiyaga beradim? Yo'q, siz ham bermang. Men sizga berishim kerak. Yana bitta juda ham muhim jihatini aytaman. Ishchilaringiz sizni bankrot qiladigan o'zi ikkita sabab bor. Birinchisi nasiyaga yoki qarzga berish. Uni aytib o'tdim. Ikkinchi jihati agar xodimlaringizdan, ishchilaringizdan birontasi o'g'irlik qilsa, kisorlik qilsa, o'zi ko'chadan mahsulot olib kelib, sizga aytmasdan o'zi sotsa, sizni mahsulotingizni sotmasdan yoki ustiga qo'shimcha foyda qo'yib sotsa, ya'ni sizga xiyonat qilsa, aslo kechirmang. Bir marta qilgan odam ikki marta ham qiladi, uch marta ham qiladi. Unaqa xodimni o'sha zohot haydab yuboring. Va eng asosiysi yana u xodim bilan birga qolgan xodimlar ham davom ettirganmi va ular nima uchun buni bilganmi va bilib turib nimaga sizga aytmagan? Agar aytmagan bo'lsa, ularni ham qo'shib haydab yuboring, sababi ular hammasi sherikchilikda qilgan bo'ladi. Agar u xabari bo'lib turib sizga aytmagan bo'lsa, u sizga do'st bo'lmaydi. Shuni qilmasangiz, ma'lum bir vaqtdan keyin o'sha qolgan xodimlaringiz ham yana ular ham o'g'irlik qilishni boshlaydi. Ular ham levi qilishni boshlaydi va sizni pulingiz asro ko'paymaydi, sizni ro'zg'oringizga baraka kirmaydi. To'g'ri, kechirimli bo'lish kerak, lekin bu joyda emas. Kechirimli bo'lish boshqa joyda. Bu joyda agar siz ishxonada kechirimli bo'lsangiz, u bitta o'g'irlik qilgan odam qayta-qayta qilaveradi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deydi. Lekin tuhmat qilmang. Oldin kameralarni tekshiring yaxshilab, aniqlab, to'chni o'sha aybdor topib va nariga odamlar ham bunda ishtirok etganmi, etmaganmi bilib, shundan keyin qaroringizni bering. Lekin sizlarga aytaman, bir marta levi qilgan odam ikki marta qiladi, uch marta qiladi, qilaveradi. Men o'z tajribamda juda ko'p marta kechirganman, lekin xato bo'lgan va u odamlar qayta-qayta bu ishni qilgan. Shuning uchun sizlarga aytaman, aslo kechirmanglar. Shunda ro'zg'oringizga baraka kiradi. Yana eng muhim jihati mahsulotlaringizga qarang. Mahsulotlarning ichidan qaysi biri zo'r ketadigan mahsulot, har kuni olinadigan va sizga foydasi kam qoladi ustida. O'sha mahsulotga foyda qo'ymasdan aksa qilib o'zin narxiga soting. Qolgan mahsulotlaringizni qimmatroq sotib, ulardan foyda qiling. Agar shunaqa qilsangiz, chunki har kuni oladigan mahsulot odamlarga qiziq tuyuladi. I, mamatda shakar arzon ekan deydi. Mamatda un arzon ekan deydi-da. Ko'proq sizning mahsulotingizni oladi va o'sha unni, shakar olishga kirganida sariyoysiga tushib qoladi. Murabboyisiga tushib qoladi, olma, pomidor, nimadir yana makaron olishingizga tushib qoladi, u odam o'sha mahsulotlarni sizdan qo'shib sotib oladi va siz bitta o'sha undan yoki shakardan foyda qilmasangiz ham, qolgan o'pshiy o'sha odam olgan hamma mahsulotini qiymatidan foyda ko'rasiz. Va yana har oyda bonus bering. Qanaqa bonus? Nimadir mahsulot olganga, nimadir podarka degan aksiya o'tkazing.